Assalomu aziz mehmonlar. To'lib toshgali daryo emasman. She'rlar aytgali shoir ham emasman. Otabekjon, bugun men senga Omu daryo bo'lib qirg'og'idan to'lib tashayin, shoir bo'lib she'rlar aytayin. Assalom so'zimning kirish qismidan, assalom yuragimning az yerdan, assalom az san'atkorlar va az mehmonlar, ota yurtim bo'lgan jannat makon Gavurdak ilidan. Loladek ochilgan ushbu kelin kuyovning peshona yulduzi charaqlab tursin. G'am alam bilmasdan ushbu zamonda jajji o'g'il qizlarni yetaklab bering. Allohim sen bergandan umr tiladim, bog'otni senga rizqi so'radim. To'ying ko'ray deb duo qilganda men senga aka bo'lib boqi muhatdan farzand tiladim. Ko'taring qadahni do'stlarim, dunyoda sevgining borligi uchun. Ko'taring qadahni do'stlarim, ikki yosh kelin kuyovning baxti uchun. Ko'tantoq ustida Ayri bobo bor, Ayri boboda baland bo'lsin Gavurda xalqimning. Ayri bobo tagida archazor bor, o'sha archazorda ko'payib yursin Gavurdagimning xalqi. Archazor tagida tuniq suv bor, o'sha tuniq suvda yuzlari tuniq bo'lsin Gavurdagimning xalqining. Tuniq suv tagida uzun-uzun yo'l bor, o'sha yo'lda umri uzun Gavurdagimning xalqining. Rahmat. Muzika bo'lsin, marhamat. Sovg'alarni topshiringlar. Shu bolalarni bir olingizlar-da. Qani olingizlar o'rtadan. Shu yerda Shahzod oshnasi, Feruza hamsiyasi, Jasur hamsiyasi, Jasmina, qani kelingizlar, hammalaringiz birga kelingizlar shu yerga. Akkaperek bo'laman, guldan gulga achaman. Cho'tirgan kuyovning akajonsi bo'laman. Bir padarkamiz bor, shuni topshirmag'a ruxsat bering. Jumal opa o'rtaga taklif qilaman. Gul opa keling. Rahmat so'z berganingiz uchun. Assalomu alaykum, uzoq va yaqindan kelgan aziz mehmonlar, muzlimonlar. Mana bugun hamsoyamiz Otabeklarning uyida katta to'y tantana. Hamsoyamiz ukajonim Otabekni so'raydi. Tutayotgan turmush to'ylari bilan qizg'in tabriklayman. Ularga uzoq umr, baxtli hayot, uvali juvali bo'lishlarini orzu qilaman. Hamma hamsoyalarning otidan bir kichkina podarkam bor, shuni topshirishga ruxsat qilingiz. Muzika bo'lsin, marhamat, sovg'alarni topshirsinlar. Rahmat. Demak, sinfdoshlari tomonidan Odiljon, Jasur, qani kelingizlar shu yerga. Otabek Surayevich sizni tutgan turmush to'yingiz bilan klassdoshlar adından tüy suratdan qutlayman. Size ishlaringizda ustunlik, berk jon sog'lik, davlatingizda og'zibirlik va baxt, rizqul, davlat, obodonchilik orzu edamiz klassdoshlar adından. Shoshmay turing, qani? Yana hamsiyasi, kelinglar shu yerga. Qani muzika bo'lsin, marhamat. Sovg'alarni topshirsinlar. Sinfdoshlarning sovg'alarini. Shu bolalarni bir yig'ishtiringizlarda, yigitlar, iltimos sizlardan. Qani o'rtada bolalar chiqsin. Shu yerda Pardaxal kelini, go'zal bo'lasi. Qani kelingizlar. So'z navbat sizlarga. Bugun Otabek oshnam Suray kuyovim to'ylaringiz baxtli bo'lsin. Uzoq umr, hamisha baxt kunlar tilab qo'ysinlar. Nima orzu niyat qilmasangiz ham shularga yetmaysiz. Nima deyman, baxtli bo'linglar. Bir minut shoshmay turing. Pardaxal kelini go'zal bo'lasi. Qani keling. Ağam Otabek, yengem Suray, baxtli bo'ling. Sözümün sonunda maşqalamızın adından kiçicik patarkamız var. Şunu qo'shilmani ruxsat edin. Hem de gezim bilan Jumagul o'rta taklif edan. Bo'lam Otabek va uning yonimdash bo'lgan Suray checham, ikkovlari baxtli bo'lib, o'zim nomimdan kichkina padarkam bor, shuni topshirib ko'rsatdim. Qani marhamat. Aziz mehmonlar, kechamizni davom ettiramiz. Demak, mana an'anamizga ko'ra mana to'y egalari tomonidan qo'yilgan prizlarimiz bor. Shu yerda mana Murod Armeyski tomonidan 10 manat, Shuhrat Armeyski tomonidan 10 manat, Suray sinimizning sinfdoshlari tomonidan 20 manat, Nargiza bo'lasi tomonidan 10 ta ro'mol prizga atab qo'yishdi. Shundan boshqa mana ikkala tomonning prizlari shu yonimda turibdi. Aziz mehmonlar, asta-sekin shu prizlarni bir egalariga topshirsak. Yigitlar, bitta muzika tayyorgarlik ko'rib turinglar. Shu yerda mana Otabekjonning qo'shnilari bor. To'yda xizmat qilgan qo'shnilari birin-ketin taklif etmoqchimiz. Iloji boricha yana Usan shu o'rtadagi bolalarga bir ko'z quloq bo'lingizlar, iltimos sizlardan. Hech narsa eshitilmayapti. Shu yerda mana Guliya qo'shnisi, aziz ukamiz Farida, Zamira, Gulshirin, Anya, Shadavlat, Nurgo'zal, Feruza, marhamat prizga. Qani marhamat ismlar qilgan aytadi. Aziz, Guliya, Farida, Zamira, Gulshirin, Anya, Shadavlat, Nurgo'zal, Feruza. Shu yerda mana kelin tomondan Solmaz, Zulfiya, Maya, Baxtigul, Diloram, Sarvinoz mehmonlarimiz prizga. Marhamat, muzika bo'lsin. Solmaz, Zulfiya, Maya, Baxtigul, Diloram, Sarvinoz, marhamat prizga. Qani ismlar kutilgan mehmonlar o'ynab o'ynab. Qani ismlar kutilgan mehmonlar. Chiqingizlar. Shu yerda yana bir minut. Guldasta, Barno, Gavhar, Sayda, Jannat, Aynura, Bobomurod. Marhamat prizga. Yana bitta muzika bo'lsin. Ana marhamat. Guldasta, Barno, Gavhar, Sayda, Jannat, Aynura, Bobomurod. Bular ham Baxtigul qani chiqingizlar. Muzika bo'lsin. Ey yashang. Barakalla, rahmat aziz mehmonlar, davramiz sovib qolmasin. Demak, navbat yana qo'shiqqa, keyin davramizga esa siz aziz mehmonlarimizni chorlab qolmoqchimiz. Marhamat san'atkorlar.